Kecha soat 10. Yaqinim kelib qoldi, vaziyatni tushuntirdi, 100 dollar qarz berib tur dedi. Og'ayni, man ko'p kuyganman. Shartlarimga rozi bo'lsang, beraman dedi. Hop dedi. Pul olayotganini alohida telefonga съёмка qilib oldi. Keyin man berayotganimni u olayotganini alohida yana съёмка qilib oldi. Uyda choy ichib o'tirishgan ota-onam, kelinglar dedim. Birgalashib man berayotganimni, u olayotganini ular qarab turishganini yana съёмка qilib oldi. Tilxat yozdi 6 nusxada. Bittasi o'ziga, manga, adamga, ayamga, mahalla raisiga notariusdan tasdiqlatib oldik. Notarius bilan ham qarz olayotganini съёмка qilib oldim telefonga. Keyin uni uyiga bordik. Uydagilarning oldida qarz olganini съёмка qilgani. Ko'p kuyganman-da. Onasi съёмка qilib berdi, mobilografga o'qiyotgan ekan. Qarzini vaqtida qaytarmasa, endi favqulodda vaziyat bo'lishi mumkin-ku. Kasal bo'lib qolishi mumkin, ustiga daraxt tushib ketishi mumkin, jinsini o'zgartirishi mumkin. Shunga kafil inson topdi. Unga ham tilxat yozdirib oldimda, telefonga съёмка qilib oldim. Olgan videolarim o'chib ketishi mumkin deb uchta fleshkaga, keyin ishxonamdagi kompyuterga bitta-bittadan nusxa tashlab qo'ydim. Mani bezovtaligimni ko'rib, tinchlantirish uchun mashinasini ham залог ga tashlab ketmoqchi bo'ldi. Shunda ham nimagadir ko'nglim bo'lmadi. Ko'p kuyganman-da. Og'ayni, xafa bo'lmay.